Voy, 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 ranglarini qarang, ajoyibligini. Бордовый цвет da Lady Boss o'z do'koni har doimgidek izlanishda. Рубашка ni uzunligiga bitta e'tibor bering. Вообще zo'r. To'g'ri qarash chiqadi. Orqaga полный yopadi. Matosi nima deyiladi matosini? Марлёвка mi? E, марлёвка ni zo'r ekanlar. Lady Boss o'z do'koni. Mana buni qarang. Shunaqa zo'r assortimentlarga ega. Har kuni yangi mol keladi. Mana buni qarang. Рубашка ni бордовый цвет da, qo'llari ham uzungina, ham qo'llariga, naqshlariga bitta ahamiyat bering. Naqshlari ham ajoyib. Orqa tomonini qarang, orqa tomonlari ham zo'r. Размер mi? Bu рубашка mizning размер i 54 gacha keladi. 36 ham oladi, 38 ham oladi, 40, 42 ham oladi, 44, 46 ham oladi. Voy, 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 mana buni qarang, mana buni shimni qarang, shimni, shimni juda ham bir chiroyli shimimiz keldi. Размер i eng kichigi 36, turk размер ida. Bemalol 54 размер igacha ham kelaveradi o'zbek размер da. Mana buni qarang, orqa tomoni bunaqa rezinkali, mana ipli, cho'nchakli. Mana buni qarang. 46 размер da hosiliga обзор qilib beryapman. Рубашка shimni uzunligi 1, 2, 3, 4, 5 qarishda uzunlikda. Hop, bu yoqda tomoni 1, 2, 3 qarishga sal yetar yetmas holatda son. 1, 1,5 qarishda son. Mana buni qarang, go'zalmi, juda ham bir chiroyli buni. Ana har kimni ham ko'ravermaysiz, bitta kelasiz, o'rtoqlarning ichida bir dona bo'lib yurasizlar. E'tibor bersanglarchi, bizachi chiroyiga, birinchi o'rinda narxiga va mana buni qarang, sifatiga ahamiyat beramizda. Ranglarini, go'zalligi, uyg'unligiga bitta ahamiyat bering. Hozir наличие da tayyor turibdi, bu bugun keldi. Hammanglarni do'konimizga kutamiz. 12 ta viloyat bo'yicha dastlabki xizmatimiz bor. Go!